Barqarorlik va qulay investitsion muhit tufayli O'zbekistonning tashqi iqtisodiy aloqalari izchil rivojlanmoqda. Bugungi kunda mamlakatimizda investorlar uchun zarur shart-sharoitlarni yaratish bo'yicha keng ko'lamli chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Valyutani erkin konvertatsiya qilish, xalqaro kredit reytinglarini olish, soddalashtirilgan viza rejimi shular jumlasidan. Prezident Shavkat Mirziyoyev ta'kidlaganidek, ushbu ko'rsatkichlar bo'yicha O'zbekiston mintaqadagi eng ochiq davlat maqomini oldi. Mamlakatda biznes muhitini yaxshilash bo'yicha qabul qilingan kurs o'z natijalarini beradi. Poytaxtimizda O'zbekiston-Germaniya ishbilarmonlar kengashining ikki tomonlama hamkorlik dinamikasi va istiqbollari muhokamasiga bag'ishlangan 6-chi yig'ilishi bo'lib o'tdi. Majlis doirasida biznes forum ham bo'lib o'tdi. Forum davomida sanoat, moliya, qishloq xo'jaligi sohalarida hamkorlikni rivojlantirishga bag'ishlangan panel sessiyalari tashkil etildi. Ikki tomonlama hujjatlar imzolandi. O'zbekiston bozori nemis tomoni uchun har doim jozibali bo'lgan va shunday bo'lib qoladi. Qolaversa, dunyoda yuqori sifat va ishonchlilik bilan nom taratgan nemis mahsulotlariga mamlakatimizda ham talab yuqori. Demak, tomonlar hamkorligini mustahkamlash yo'lidagi har qanday harakat bunda ikkala tomon uchun ham birdek manfaatli. O'zbekiston-Germaniya biznes forumi manfaatlar birlashadigan manzil. O'zbekiston-Germaniya tomonlari uchun bugun hamkorlik istiqbollari qaysi jabhalarda amalga oshirilishi kutilayotgan loyihalar mamlakat uchun nechog'lik ahamiyatli? Mintaqa bozoriga kirib kelayotgan yangi ishtirokchilarning yangi takliflari qanday? Muhokamalar markazida hammasi investitsiyalar yangi loyihalardan tortib kadrlar tayyorlash masalasigacha. Biznes forumni O'zbekiston Respublikasi Bosh vaziri O'zbekiston-Germaniya ishbilarmonlar kengashi ham raisi Abdulla Aripov ochdi. Ta'kidlandiki, Germaniya Federativ Respublikasi O'zbekiston Respublikasining Yevropa Ittifoqi mamlakatlari orasida asosiy savdo-iqtisodiy hamkori. Davlatlararo uzoq vaqtdan beri konstruktiv va samarali hamkorlik yo'lga qo'yilgan. Hozirga qadar germaniyalik hamkorlar ko'magida O'zbekistonda qator yirik sarmoyaviy loyihalar amalga oshirildi. Umumiy hisobda 200 ga yaqin bo'lgan nemis kapitali asosidagi korxonalar qatorida bugun MAN, Klass, Wismann, Siemens Energy, Papenburg, Knauf kabi dunyoning nomdor kompaniyalari ham bor. It's a very interesting forum. Juda ham qiziqarli forum. Bosh vazir tomonidan bir qancha Germaniya tomoni nemis sanoati uchun manfaatli takliflar bo'ldi. Investorlarimiz bu imkoniyatdan samarali foydalanishadi deb umid qilaman. Kompaniyamiz Knauf O'zbekistonda bir necha yillarki faoliyat yuritadi. Birinchi sarmoyamiz Buxoro tomon yo'naltirilgan edi. Yaqin kunlarda Farg'ona viloyatida gipsokarton va quruq gips aralashmalari ishlab chiqaradigan yana bir yangi zamonaviy korxona ochishni rejalashtirganmiz. Umumiy hisobda mamlakatga 90 million yevro miqdorida sarmoya kiritilgan. Investorga nima kerak? Barqaror muhit, investitsiya uchun qulay sharoit. Yosh mamlakatingizda bularning hammasi bor. Demak, biz hamkorlikning yana yangi yo'llarini izlaymiz. Aslida nemis tomonidan ishtirok etayotgan har bir ishtirokchi, har bir investorda ana shunday fikr mavjud. O'zbekiston qisqa vaqt ichida ochiq, jadal rivojlanayotgan jahon hamjamiyatiga integratsiyalashgan davlatga aylandi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti tashabbusi bilan qabul qilingan 2022-2026 yillarda yangi O'zbekistonni rivojlantirish strategiyasi mamlakatda amalga oshirilayotgan keng ko'lamli islohotlarni bardavom ekanini va ortga qaytmasligini yaqqol namoyon etdi. Mamlakat o'z oldiga 2030 yilga borib o'rtacha daromadi yuqori bo'lgan mamlakatlarning birinchi guruhiga kirishni maqsad qilib qo'ygan. Bu orqali aholi jon boshiga yalpi ichki mahsulotning 2.5 barobarga o'sishi ta'minlanadi. Bu esa o'z-o'zidan makroiqtisodiy barqarorlik va investitsion jozibadorlikni yanada oshirish orqali yo'nalishdagi tarkibiy islohotlarni davom ettirish talabini qo'yadi. O'zbekiston tomonida bu borada katta harakatlar, Germaniya tomonida esa energetika, transport, sog'liqni saqlash, ta'lim, infratuzilmani rivojlantirish, yo'l qurilishini taraqqiy ettirish jarayonida ishtirok uchun manfaatli qiziqish bor. O'zbekiston juda ham resurslarga boy. Resurs deganda bu tabiiy resurslar emas, faqatgina bu ishchi resurslar. O'zbekiston juda kuchli energiya resurslari. Hamma soha bo'yicha O'zbekistonda juda katta potensial bor. Uning ustiga bu O'zbekistondagi siyosiy yangiliklar biznesga yo'l ochib berishi bu Germaniya tomonidan juda katta qiziqish tug'dirib, mana bugun ko'ryapsizlar, o'zingizlar biz 20 ga yaqin Germaniya kompaniyasi kelib, shu yerda 150 dan ortiq ularni vakillari mana mana shu yerga kelib, shu O'zbekistonda ishlaymiz deb niyat qilib, mana mana shu yerda ishtirok etyapti. Shu kunda biz nanotexnologiyalarga tegishli bo'lgan yangi ishlab chiqarishni yo'lga qo'yamiz. U yerda Germaniya tomonidan to'g'ridan-to'g'ri 21 million yevrodan ortiq
investitsiya qilinib, shisha tola ishlab chiqarish bo'yicha Toshkent shahrida Olmazor tumanida yangi ishlab chiqarish yo'lga qo'ydik. Hozirgi kunda Germaniya texnologiyalari, know-howlari juda ham O'zbekiston uchun qo'l keladi. Olmaliq tog' kon metallurgiya kombinat bilan qo'shma korxona tuzildi. Yana Germaniya investitsiyalari orqali u yerga 7 dan ortiq yangi mahsulotlar ishlab chiqarish bo'yicha loyihalar ishlanyapti. Ham u yerga ham 20 milliondan ortiq yevro investitsiya jalb qilish bo'yicha kelishuvga erishdik. Toshkentdagi biznes forumga Germaniya iqtisodiyoti vakillari tashrif buyurdi. Mamlakatingizda amalga oshirilayotgan islohotlarga tadbirkorlarning qiziqishi katta. Sarmoya kiritish uchun keng imkoniyatlar ochilmoqda. Kompaniyamiz qurilish sohasiga tegishli. Ertaga katta karyer bilan asfalt beton aralashmalari ishlab chiqaruvchi zavod ochmoqchimiz. Bu zamonaviy loyiha. Biz eski asfaltni qayta ishlaymiz va undan yangisini ishlab chiqaramiz. Bu materiallarni tejash, sifatni yaxshilash imkonini beradi. Shu bilan birga biz o'zbekistonlik yoshlarni Germaniyada dual ta'limga jalb qilmoqchimiz. Hozirda bizda 43 kishi tahsil olmoqda. Yana 52 yaqin kishini o'qitishni rejalashtirganmiz. Biznes forum doirasi Bandlik va Mehnat munosabatlari vazirligi va GFM Group kompaniyasi o'rtasida O'zbekiston fuqarolarini 2022 yil sentyabr oyidan kasbga va nemis tiliga o'qitish hamda ularni Germaniyaga ishga yuborish bo'yicha pilot loyihani amalga oshirish to'g'risida memorandum Farmatsevtika tarmog'ini rivojlantirish agentligi va Edison Technologies kompaniyasi o'rtasida farmatsevtika yo'nalishida bir martalik tibbiy buyumlar ishlab chiqarishni tashkil etish loyihasini amalga oshirish bo'yicha hamkorlikni yo'lga qo'yish to'g'risida memorandum hamda qator Germaniya kompaniyalari bilan hamkorlikda jami 6 ta kelishuvlar imzolandi. Biz bir nechta, demak, Germaniyalik hamkorlar bilan, demak, bitimlar imzoladik. Bularning asosiy maqsadi siz bilasiz, Germaniyadagi dual ta'lim tizimi bu butun dunyoda qo'llanadigan ta'lim tizimi, ya'niki kasb o'rgatish va ishlab chiqarishni birma-bir chambarchasi olib borishi. Juda ham yaxshi o'zini tajribasini ko'rsatdi va biz shu imzolangan bitim orqali GFM Group kompaniyasi bilan bitim imzoladik. Bu kompaniya O'zbekistondagi ishsiz fuqarolarni kasbga o'qitish, birinchi navbatda albatta nemis tiliga o'qitish masalasi bo'yicha va ularga Germaniyaga, Germaniyadagi ish beruvchi korxonalarda ishlash imkonini yaratadi. Biz yilning boshida bitta kompaniya bilan ish boshlaganlik tajriba tariqasida bu juda ham yaxshi o'zini natijasi berdi. Bugungi kunda 370 dan ortiq bizning fuqarolarimiz bu demak ushbu loyihada o'qishyapti. Noyabr oyida bu loyiha tamomlandi va ular o'zlarining o'qishlarini 3 oy davomida Germaniyada davom ettirishadi va o'qish jarayonida ular ham birga ish faoliyati olib borishadi. Va o'sha shartnoma bo'yicha 3 yil muddatda demak bizning fuqarolarimiz Germaniyada ishlagan vaqtlarda katta tajriba albatta va O'zbekistonga qaytgach demak o'zlarini olgan tajribalarini O'zbekistonning korxonalarida yoki bo'lmasa tadbirkor loyihalarida qo'llashlari mumkin bo'ladi. Yana bir yo'nalish bo'yicha biz bitim imzoladikki, bu ham bo'lsa xabaringiz bor, bizdagi hozir o'sha vazirlik tizimiga o'tkazilgan kollejlar, o'sha sobiq kollejlar binolarini biz hamkorlikda, demak, davlat xususiy sherikchilik shartnomalari asosida Germaniya hamkorlarimizga biz beramiz va ular bu yerda shu Germaniyaning dual ta'lim tizimi bo'yicha zamonaviy kasblarga o'rgatishni tashkil qilinadi. Actually we have a partnership with pharmaceutical. Bu yerda farmatsevtika universitetlari bilan hamkorligimiz bor. Bizni yana yangi maqsadlarimizni amalga oshirish uchun imkon yaratgan forumga taklif etishgani uchun minnatdorchilik bildiraman. Yuqori darajadagi tashkilotchilik uchun ham 2009 yildan beri mamlakatingizdaman. Shu o'rinda aytib o'tay, u davr bilan hozirgi davr biznes muhiti o'rtasidagi tafovut juda katta. Bugun bu haqda forum davomida juda iliq fikrlar bildirildi. Yangi hamkorlik yo'nalishlari taklif etildi. Aslini olganda, shunday imkonlar bilan hamkorlikni yanada mustahkamlamaslik mumkin ham emas. Sog'liqni saqlash vazirligi va farmatsevtika qo'mitasi mutasaddilari bilan muzokaralar o'tkazdik va nihoyat bugun memorandum almashildi. O'sha bir martalik ishlatiladigan filtr uskunalari hozirgi kunda xorijdan import qilishga to'g'ri kelyapti. Lekin mana shu bugungi hamkorimiz Edison kompaniyasi bilan imzolangan memorandumda ushbu turdagi bir martalik filtrlarni O'zbekistonda ishlab chiqarishni yo'lga qo'yish bo'yicha shartnoma, o'sha memorandum imzoladik. Bu birinchi bosqich. Bundan tashqari har xil turdagi misol uchun shpritslar yoki jarrohlikda ishlatiladigan bir martalik tibbiy jihozlarga o'xshash mahsulotlarni ushbu Edison kompaniyasi bilan ishlab chiqarish O'zbekistonda yo'lga qo'ymoqchimiz. O'zbekistonda hozir agar asosiy importni tahlil qiladigan bo'lsak 30% dori mahsulotlari misol uchun o'sha Germaniya davlatiga to'g'ri keladi. Bu degani mana O'zbekistonni aholisini sifatli dorilar bilan
ta'minlash imkoniyati ega bo'lmiz va boshqasidan boshqich mana shu hamkorlar bilan birgalikda ushbu dorilarni O'zbekistonda mahalliylashtirish. Mana faqat dorilar emas, yuqorida aytib o'tgandek, tibbiy buyumlarni ham mahalliylashtirishga asosiy kelib erishib kelyapmiz. Kimyo sanoati, qishloq xo'jaligi, bank, moliya, biznes forum o'z ishini shu va boshqa yo'nalishlardagi panel sessiyalarida davom ettirdi. Yanemetskiy uspeksiy aksakal. Последний визит. Men o'zbek nemis ishbilarmonlar kengashi oqsoqoliman. 2 yil oldin ham O'zbekistonga kelgandim. Bu gal ochig'i tani olmadim. Taraqqiyot hamma joyda ko'rinadi. O'zbekiston bozori mintaqadagi eng katta bozor. Biz bilan birga kelgan 100 dan ortiq kompaniya egalari buni bilishadi va nazarimda bu imkoniyatdan samarali foydalanish uchun barcha choralar ko'riladi. Biz ayni daqiqalarda hamkorlikning yangi yo'llarini izlayapmiz. Bu ikki tomon uchun ham manfaatli bo'ladi. To'g'ri doiradagi uchrashuvlarda konstruktiv va o'zaro manfaatli hamkorlikning yangi shakllari kelishib olindi hamda qo'shma loyihalarni amalga oshirish istiqbollari muhokama qilindi. Kunning ikkinchi yarmida O'zbekiston-Germaniya ishbilarmonlar kengashining 6-chi yig'ilishi bo'lib o'tdi. Konstruktiv muloqotda kengashning o'tgan 8 oy davomidagi faoliyati sarhisob qilindi. Aytilganidek, Germaniya O'zbekistonning Yevropa ittifoqidagi eng yirik savdo hamkori. O'tgan yil yakunlariga ko'ra mamlakatlarimiz o'rtasidagi tovar ayirboshlash hajmi 760 million dollardan oshgan. Joriy yilning dastlabki 5 oyida mazkur ko'rsatkich yana 80%ga ortib, 500 million dollarga yetdi. Hozirgi kunda Germaniyaning 29 ta korxonasi, jumladan Klass, Mann, Knauf, Verhan, Papenburg, Wismann, Bayer, Siemens kabi yirik kompaniyalar O'zbekistonda samarali faoliyat yuritmoqda. Germaniyadagi hamkorlarimizning umidimiz katta. Birinchi o'rinda bu imkoniyatlarimiz, resurslarimiz juda katta. Germaniya tomonidan ishbilarmonlarning yetib kelishi O'zbekistonning qaysidir O'zbekistonga qaysi darajada bo'layotgan ishonchdan dalolat beradi va iqtisodning barcha sohalarini qamrab olganligida ham kuzatishimiz mumkin. Bu esa O'zbekistonda ishbilarmonlarning yetarli darajada himoyasining ta'minlanganligi, ularning intellektual mulkka bo'lgan huquqlarining yetarli darajada ta'minlanganligidan dalolat beradi. Anjumanda shuningdek mavjud transport yo'laklarini diversifikatsiya qilish masalalariga alohida to'xtaldi. Jumladan O'zbekiston hududi orqali Janubiy Osiyoga, Transafg'on yo'nalishi orqali Osiyo-Tinch okeani mintaqasiga, O'zbekiston, Qirg'iziston, Xitoy temir yo'li orqali Yevropa mamlakatlariga yuk tashish imkoniyatlarini yaratish yuzasidan amaliy choralar ko'rilayotgani aytib o'tildi. Mamlakatimiz vakillari Germaniyaning yetakchi kompaniyalarini O'zbekistonning transport logistika imkoniyatlaridan foydalanib, uchinchi davlatlar jumladan Afg'oniston bozorlarini rivojlantirishga chorladi. O'zbekistonning Markaziy Osiyo mintaqasidagi strategik joylashuvini inobatga olib, hozirgi kunda O'zbekiston, Qirg'iziston, Xitoy, Mozori Sharif, Qobul, Peshavar temir yo'llarini qurish bo'yicha faol ishlar olib borilmoqda. Mazkur transport marshruti shimol-janub, shuningdek, sharq va g'arb koridorlarining kesishish nuqtasi bo'ladi. Imkoniyatdan foydalanib, nemis hamkorlarimizni, xususan Deutsche Bank va KfW moliyaviy institutlarining O'zbekiston hududidan o'tadigan keng ko'lamli transport loyihalarida faol ishtirok etishga chorlab qolamiz. Shuningdek, yuk avtomobillari haydovchilarini Yevropa standartlari asosida qayta tayyorlash loyihasini amalga oshirish mumkin. Avtomobil yo'llarini qurish bo'yicha qo'shma infratuzilmaviy loyihalarni yo'lga qo'ysa bo'ladi. Shuningdek, aviatsiya sohasida davlat xususiy sheriklik asosida loyihalarni amalga oshirish mumkin. Shuningdek, muloqotlarning dolzarb yo'nalishlaridan biri kasb hunar ta'limi mavzusi bo'ldi. Aytish joizki, nemis kompaniyalarining o'zbek yoshlarini Germaniyada ishlashga jalb etishga qiziqishi yil sayin ortib bormoqda. Shu munosabat bilan Germaniya delegatsiyasi kasb hunar va chet tilini o'rgatishga ixtisoslashgan ma'no markazlarga taklif etildi. Tadbir so'ngida germaniyalik hamkorlar bilan loyihalarni amalga oshirishga to'sqinlik qilayotgan muammolarni bartaraf etish, yangi istiqbolli yo'nalishlarni rivojlantirish ustida ishlash zarurligi ta'kidlandi.